Assalomu alaykum hurmatli aziz do'stlar, mana avvallari yangi yillar muborak bo'lsa, mana xudo xolosa 6-yanvarga ham keldik. Ilohim yangi yil hammamizga omad keltirsin. Hammamizni, bizning xalqimiz hamma bog'bon, hammani bog'i ko'karsin, bizning maqsadimiz hammani bog'i ko'karsin. Maqtanib yurakli bog'larimizni. Ha, oldingi ko'rsatuvlarimizda o'sha ko'rib savollar kelgan edi. Savollar mana nimaga chirimaydi? Nimaga uzum et chirimaydi, olma et chirimaydi, mevalar chirimaydi? Nimaga so'limaydi? Nimaga uzoq saqlanyapti? Sirlari bormi? Keyin azot o'g'itlarni foydasi, o'zim qo'shimcha qildim, shu tayida shu savol tayida shu javobi bor. Mana endi nimaga chirimaydi desek, o'sha maqsad mevalarni bor qiladigan ham suv, uni yo'qotadigan ham suv. Suv normadan ortiq bo'lsa chirib ketish hosil bo'ladi. Su yetmasa solib qoladi, uzum yetilmaydi meva. Masalan, uzumlarni olsak, uzumlarimizni mana hozirgacha shunday turishiga sababi ham chirimay, ham solimay turishiga sababi mana shu uzumlarimiz bo'lsa, o'sha ketmon safi uzumlarimiz. Yaqindan ko'rsating qizim. Mana. O'sha o'tganman 7-noyabr kuni uzib olingan uzumlarimiz holatlari mana solish alomati yo'q. Hech qanday solimagan, sveji bo'lib turibdi. Birinchidan saqlashni aytganman, korobka. Korobkadan havo kirmaydi ham, chiqmaydi ham, o'sha namlik yo'qolmaydi. Yashikka qo'yib qo'ysiz, albatta so'laydi, nima bo'lib qoladi. Xo'sh, nimaga chirimaydi shu uzumlarimiz? Mana hozirgacha kimlardir chirib qoladi deydi, boshqa deydi. Chirimaslikda sababi suvdan. O'sha masalan yoz oylari yoz oylarida o'sha sug'orish jarayonida uje mana shu mevasiga suv kirguncha shunday bo'lib mana uje shu ko'ziga ko'ringuncha suv kirguncha zo'r muzdekdilar. Shu mazza kirguncha suv berilaveradi normallik qilib. Unda ham berganda ham suvni bir xilga odam ochib qo'yadi. Rosa ham o'sha ochib qo'yganicha bir kun yoki bir sotka oqadi yoki bir kun oqadi yo'q. Hurmatli o'rtoqlar, suvlarni suv bemalol bo'lsa ham, kimgadir bemalol, kimgadir ko'p, kimgadir yo'q suv, bitta ochib qo'yinglar. Masalan, 20 metrlik bog'laringiz bo'lsa, uzunligi 50 metrlik bo'lsa, 10 minut yoki yarim soat shu boshidan ochib qo'ysin, oxiriga borsin. Ishqilib, qisqasi o'sha 1 soat, 2 soatlab kullab oqmasin suv. Hamma gap shunda, shu suv qancha ko'p oqgan sari, shu fer suv bo'lgan narsa chirishni boshlaydi. Keyin o'sha uzumlarda ham yana chirishligi yana bitta sababi pishgandan keyin mana shunday bo'lib shu meva pishgandan keyin mana o'sha uje demak suv kirib qolgandan keyin o'g'it berib bo'lmaydi, ya'ni azotli o'g'itlarni berib bo'lmaydi. O'sha go'ng suvini berib bo'lmaydi. Har xil minerallarni berib bo'lmaydi, chunki o'sha haqiqatda ham chiroyli qiladi. Nima uzumingiz katta bo'ladi doni, suv fer suv bo'lgandan keyin. Saqlashga kelganda chirib ketadi. Hatto turgan joyda ham chirib ketadi. O'sha suvlarni, masalan, o'zingizdan mana 3 piyola suv ichsiz to'yib ketasiz, 1 piyola ichasiz normal. Yana 1 piyolani 2 soatdan keyin ichasiz. Daraxtlar ham shunga o'xshagan, o'sha suvni me'yorini faqat o'sha ezilib ketmaslik kerak. Shu masalan, yarim soat oqdimi? Bo'ldi. O'sha 10 minut ichida yoki kerak bo'lsa 10 minut, 20 minut oqsam mayli. Unaqa soat sutkalab oqishi mumkin emas. Shuning hisobiga chirib ketish hosil bo'ladi. Endi yozda holatida baribir suvni ko'p oqtirsangiz ham o'sha oz bo'lsa ham eng asosiy norma. Uni hamma dehqon o'zi biladi, yeriga qarab, yerining sharoitiga qarab sug'orilaveradi. Uni shunday yerlar borki, yoz bo'yi 2 metrda sug'oradi. Sizob suvlari 2 metrda suv bor ularda. O'shanchiki bizning dashtlarimizda har 3 kun bir haftada bir marta sug'orilaveradi. Bizda yorilib ketadi, nima ko'p, undaqa. Namlik ham yetishmaydi, shuning hisobiga nima bo'lib ketadi. Mana bu bir o'g'itda ham foydasi, shu o'g'itda ham o'sha suv kirgandan keyin bersalar chirib ketish alomati bo'ladi. Xo'sh. Endi o'sha masalan, uzumdan tashqari o'sha olmalarni nimaga chirib ketadi deydi, olma ham xuddi shu ahvol. Mana olmalarimiz o'sha o'sha oddiy mana o'sha simirangi olmamiz, mana hech qanday nimasi yo'q, mana bularda ham sug'orish jarayonida mana endi saqlashlarimiz mana qog'ozga qilinganlari mana ko'rsatingan qarorda mana hech qanday gardi yo'q, mana o'sha
ham bunu karobkada ham so'lamaydi. Ham mana sveji turaveradi. Bu olmalarimizda ham o'sha bog'bonlarimiz bor, o'sha bog'lar bor, yerlari ko'p, suvlarda. Lekin bu kuzda sotilib kelsa, ha, yana bir nimasi bor, nusi bor. Suvni beravering, o'sha paytda sotib yuboradigan bo'lsangiz. Masalan, o'sha sersuv qilavering, nima degan, o'g'itni ham beravering, faqat kuz oyigacha sotib yuboradigan bo'lsangiz, saqlagani shu kam suvlikka e'tibor berish kerak. Tag'in haligi sug'ora bo'lmaydigan deb yozdagi nimalarda ham, o'sha sotiladiganda ham, kuzgacha sotiladigan olmani ham, nimani ham sug'ormay qo'ymanglar, uni sug'oraveringlar, uni chunki bozorga sotilib ketadi. Lekin saqlanadigan olma bilan uzumlarni shu suvini hisobga olasizlar. O'sha sersuv, mana masalan, o'sha sersuv bo'lgan bo'lsa, mana hozirgi, mana bu endi hozirgacha turdi mana. Buni o'sha yorilgan joydan chiridi, bu yaqinroq ko'rsating. Chiroyli qilib, mana. Bu chirishi hozir o'zi yanvarda turibdi. Bu suvga bog'liq emas mana. O'sha olib turganimizda nimasi bor edi o'zi? Zahar yegan joyi bor ekan, shundan o'sha aqbaqa o'tgan chirigani. Lekin o'sha sersuv bo'lgan nimalar hozirgacha turmaydi, chirib ketadi. Keyin so'limasligini sababi mana o'sha so'limasligini sababi o'sha mana karobkada ish ko'p mana shu qog'ozlik ishlar nig'ib bo'ladi. O'sha nimaga xaladelnikda hozir so'limay turyapti? Xaladelnik ham shu havo kirmaydi, chiqmaydi. Mana pechka o'shlab qo'yasiz. Yaxshilab ko'rsating. Qo'shlab qo'yasiz. Havo kirmaydi, chiqmaydi. Shuning hisobiga mana sog'lom olmalar so'limaydi ham, nima ham bo'lmaydi. Mana shu qog'ozlarga bir qator qilib o'raladi. Lekin mana turaveradi chiroyli bo'lib. Endi buni bizga ham birov o'rgatmagan, buni tepam ko'p dehqonchilikda buni professor bo'lmaydi. Hamma o'zi tajribasidan kirib chiqqan xonda dehqon bo'ladi. Mana o'sha so'limaslikning ikkita yo'li o'sha. Immini saqlana degan uzumini olmaydi. Shu yozdi. O'sha yozdan o'tib olgandan keyin o'sha avgust oyiga kelganda, sentyabr avgust oyidan avgust oyida ham havo issiq bo'ladi baribir. Sentyabrga o'tgandan keyin suvni o'ylab berasiz. Natijada shunday qilib o'sha olmaymizmi, nokizmi, mana uzummi, yana shunday qilib chiroyli so'limay turaveradi. Yo chirimaydi ham. Shu yana bu savollarga javob berdik. Yana endi bitta o'sha olmalarimiz nimaga nima bo'lib turibdi deyiladi. O'sha tunov kuni ham ko'rsatganmiz mana. O'sha chiroyli bo'lib turgani, o'sha mana hech qanday gardi yo'q, o'sha savol berishibdi ko'rganlari. O'sha ham chiroyligi, shu sababi o'sha bahordan boshlab agrotexnika, agrotexnikalarda endi buni o'sha ko'pchilik gulida sepi bo'lmaydi deydi. O'sha agronomlarimiz, endi biz agronomda o'sha eminni olmalar o'sha gullagan mahalda, o'sha gullagan mahalda yoki gulidan oldin o'sha ayniqsa o'sha kunlar ser yomg'ir bo'ladi, ob-havolar yomg'ir ko'p bo'ladi, o'sha gullashdan oldin bo'rtib chiqarib bo'ladi. Qishda bo'lsa o'sha fevraldan boshlaymiz, mednik ko'p bo'lsa oxoy sepiladi, albatta ishlanadi. Keyin o'sha qolgani o'sha mednik ko'p bo'lsa o'zi ancha narsani saqlaydi. Temir ko'p bo'lsa bor alohida u sepiladi. Temir ko'p bo'lsa ko'pchilik bilmaydi, yangi chiq temir ko'p bo'lsa sepiladi. Qolgani telefon qisqalarini tushuntiraman. Yana o'sha gulida aynasa o'rtalar e'tibor beringlar, gulida eminni gullaganda o'sha ximikatlarimiz bor, o'sha chira mana changda o'ltiradi, anaqa mikrobda o'ltiradigan dorilar sepiladi. Chunki o'sha gul paytida bir pashshasi bor o'zini, o'sha o'tirib ketadi har bir nimasiga, mana mana shu yerdagi o'sha ichiga o'tirib ketgandan keyin shunga o'sha pishib mazza kirishni boshlaganda o'sha mevaga mazza kirganda qurt uyg'onib teshib chiqib ketadi. Ko'pchilik o'sha gulida sepmaydi. Gulida sepmagandan keyin nima bo'ladi? Endi g'ora bo'ladi, yo bunday pishganda, yo bunday g'ora bo'lganda qurt chiqib qoladi. Iye deydi, qurt tushib qolibdi deydi, dori sepdan foydasi bo'lmadi deydi. Albatta bo'lmaydi. Chunki gulida yarim gullaganda o'sha g'umcha bo'lganda bir sepasiz yaxshilab. O'sha kunlari yomg'ir, ob-havo salqin, shamol bo'lgan bo'ladi. Qanday qilib bo'lsa ham sepishga harakat qilinglar o'sha kunlari. Shunda foyda qilasizlar. Keyin gullaydi. Gullaganda ham sepiladi. Meni o'zimda nimamda tajribamda shu. Shu gullab turganda ham sepiladi. Keyin gulidan tushgandan keyin ham sepiladi. Guldan tushib to bir hafta o'tguncha shunday shunday bo'lib qoladi. Ana shunda uje nimani shu olmani, shoptolini ham, shu mevalarda nimasi hal bo'ladi, uridan tashqari. Nok, olma, gulosga ham hatto o'sha gulos bor, rasi guloslarga ham sepiladi.
Mana endi shuning uchun natijada chiroyli hosil bo'ladi. Mana sizlarga aytdim, mana qanday so'lamasligi, qanday toza saqlash, ozmi ko'pmi qolganini telefon qilinglar. Xudo xolasa xabarlashamiz. Mana endi shu hozir mana 6-chi yanvar bo'lsa, shu holatga shunchalik qilib saqlab, keyin o'sha baxmal olmalari mana o'sha baxmalda eng tepasi sut buloq degan joydan olmasi shirin bo'ladi. Nimaga o'sha olmasi saqlash yaxshi turadi. Ular xalalarniki qo'ymaydi. Ular ham o'sha ota bolam qilgan o'sha sandiqlari bor, o'zini karobkalari bor, chiroyli qilib o'sha idishlariga saqlaydi. Yana bir nimasi bor. Baxmalda o'sha sut buloq degan joy eng tepasida yomg'ir suvi bilan bo'ladi mevalar. Unaqa juda suvga ehtiyoj kerak bo'l. O'sha yomg'ir o'zi vaqt-vaqtda yog'ib turadi. O'sha ximikatini sepib tursa olmasa, shuning uchun ularda olmasa mana shunga o'xshab saqlanaveradi. Mana endi shu bizda ham o'sha baxmalda olmasiga o'xshab saqlasak bo'lar ekan mana. Faqat ozgina e'tibor kerak. Shu hammasiga avvalo xudo o'sha mehnat qilib harakat qilib sizga o'sha natijalarga erishaverasiz. Bizga ham birov o'rgatmagan, o'zimiz tajriba qilib o'rganganmiz. Mana o'sha baxmal olmalari bo'lsa, o'sha baxmalda o'sha markazlari, baxmal qishloqlarida ham olmalari shunday chiroyli bo'ladi. Ularda ham kam suv bo'ladi. Suv serobat juda ham edi ham. Shuning hisobiga olmalar saqlanishga yaxshi bo'ladi. Keyin mana Bulung'urda o'sha Fodil yo'ldosh, Erdanaklik qishloqlari bor, Bolg'alik qishloqlarida ham olma yaxshi bo'ladi. Ular ham o'sha xaladenni kerak emas, nimasini tayiga o'sha daraxtini tayiga olmani shu. Endi ularda olma ko'p-ku. O'putim o'sha o'ziga tashab turib, ustiga xashakni qo'yib qo'yadi, g'ozon-g'ozonni shu bilan bahorgacha ham turaveradi. Hech qanaqa xaladenlik, paladenlik boshqa narsa kerak emas. Ko'p narsa kerak emas. Shuning uchun hurmatli o'rtoqlar, yana kommentariya, savollar bo'lsa yozinglar, javob beramiz. Ko'rgan turlaringizga hammalarga rahmat, chunki biz oddiy naqa oddiy dehqonmiz. Ozgina bilganimizda shu raham ko'rib, shunday zamonlarda mana texnika zamonida yordam berganimizga xursand bo'lamiz. Ko'chatlar yetkazib beriladi. Ko'chatlar o'sha katta partiyada xohlagan ko'chatlar bor. Uzum ko'chatmi, olmami, nokmi, o'rik, shoptoli, gulos hammasidan xudo xolasa 3-4 ta pitovnik bilan birga ishlaymiz. Yangiliklarni bizga beradi, biz ularga joriya qilamiz. Savollar bo'lsa yana beringlar. Mana shu o'sha bergan savollarga javob berdim, chunki mana shu do'stlarimiz o'tgan kungi ko'rsatuvimizdan keyin o'sha savollarni bergandi. Shuning uchun hamma bog'bon do'stlar mana o'zi bugun 6-chi bo'lsa chillani birinchi 10 kunligi o'tdi. Xudo xolasa yana 10 kundan keyin chillani yarimiga kelamiz. Yana 10 kundan keyin o'zi ozgina qoladi. Fevralga borib olsak bahor kesishlar boshlanadi. Fevraldan o'sha kesish shakl berish boshlanadi. Omon bo'ylar hammaga, hamma do'stlarga mana shu uzumli salom. Mana o'sha yana bu reklama qilganim bo'lsa rozmarin olmamiz yaxshi ekan o'rtoqlar. Rozmarin olmani saqlagani yaxshi ekan. Maslahat beraman, bu o'sha eski ota-bobomizdan qolgan olma. O'sha ne mana uzumdi ketmon sopisi. O'sha ketmon sopa uzumi saqlagani ham yaxshi ekan, mana hozirgacha turibdi. Gap yo'q saqlanishiga. Shuning uchun hurmatli o'rtoqlar, hammalaringizga omad, sog' salomat bo'ylar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hammani xonadoniga bizning nomimizdan alangalik salomlar, oltarig'imizdan. Sog' bo'ylar, salomat bo'linglar. Albatta kommentariya yozinglar, kutamiz, xursand bo'lamiz. Bizga kommentariya savol bersangiz xursand bo'lamiz, chunki nimanidir shu bizdan foydamiz tegsa xursand bo'lamiz. Omon bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.